Nodirxo'ja aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Связь qilmadimmi? Beradi. Bonuman, tanidingizmi? Mittivayn. Qayerdan topaman shunaqa modellarni? Ha, nima gaplar? Charchamayapsizmi? Nodirxo'ja aka, bitta iltimos bilan chiqyotgandim, faqat noto'g'ri tushunmaysiz. Yo'q. ГАИ ushlaganda mana bu yerda qo'yib yubormayapti. Shtraflarim слишком ko'payib ketuvdi. Hozir o'shanga pulim yetmayapti to'lashga. Bir ikkisim. To'g'ri, shunaqa xijolat borman, shunaqa xijolat borman. Lekin men ham yomon xijolat bo'laman. Просто bolalar bilsa, xafa qilishadi mani. Kartaga o'tkazib yuborish iloji bormi? Ha, albatta bo'ladi. Nechi pul? 4 million. Hozir qaraychi. Keyin bilan maslahatlashib ko'ring. Nechta bitta ko'rib olay, aytaveraman. Ha? Xo'p, rahmat. Xo'p. Qilala, qilala. Hayotda real voqealar sinab yurmang yana tam. Qilyaptilar. Alo, Alo. Labbay. Ha, chiqar. Rahmat, yaxshi bo'l.